O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasiga biz 1991-yilda asos solingan vaqtida a'zo bo'lganmiz. Mana endi shu 33 yil bo'libdiki, shu partiyaga a'zoligimiz hech qaysi bir partiyaga almashtirmadik. Qachon topshiriq bersalar, shuni bajarib, doimo shu partiya bilan birga bo'lib keldik. Bundan keyin ham Xudo umr bersa, shu partiya bilan birga qolamiz. Partiyamizga doimo omad tilaymiz.